Bugun mahalliy vaqt bilan soat 13:20 da 918 nafar yurtdoshlarimiz bilan Rossiyaning Rostov shahridan O'zbekistonga poyezd yo'lga chiqdi. 918 nafar hamyurtimiz bilan va vatandoshlarimiz qaytib kelgandan so'ng O'zbekiston fuqarolar respublikasining maxsus komissiyasi tomonidan belgilangan talablarga qat'iy rioya qilgan holda ular karantin zonaga o'tkaziladi. Ular ham agar rostdan ham orasida muhtojlari bo'lsa Temir daftarga kirishlari mumkin, chunki ana shu mezonlar orasida belgilab qo'yilgan xorijdan og'ir epidemiologik sharoit hukm surayotgan mamlakatlardan O'zbekistonga olib kelgan hamyurtlarimiz ham kiritiladi, qachonki muhtoj bo'lsalar va ularga ko'rsatilayotgan yordam davomli bo'lishi haqida ko'p gapirilyapti. Tuyaqush bilan shug'ullanayotganlar esa bu ishning samarasi yaxshi, deyapti. Ma'lumot o'rnida joiz bo'lsa, tuyaqushning terisi ham, pat ham, go'sht ham, tuxum ham, tirnoq ham, pul va navbatdagi mavzuyimiz qahramonlari 18 oyda tuxumga kirish haqida bizga ma'lumot berishdi. Hozir ko'rasiz. Tuyaqush boqayotgan xo'jalik egalari bir kunda 4 mahal ozuqa berishadi ushbu jonivorlarga. Mana qilib bedeni kesamiz, aniq o'tlarni beramiz. O'zini maxsus noni bor, 300 mingdan. 3 mingdan kelasini olamiz. Xullas. Lekin hali daromadga kirishmadi? Yo'q, hali tuxumga kirishmadi. Endi hozir avgust tugasa 18 oylik bo'lishadi, xudo xohlasa, yaxshi. Yana bir qiziq tomoni begona odamning qo'lidan ozuqa ham yemas ekan bu tuyaqushlar. Shunaqami? Hozir sinab ko'ramiz. Yemayapti-ku? Yem berganini, qaraganini mana biz postoyanni qaraymiz, ichida ham ko'ramiz bularni. Bular indamaydi, ko'p ham ana qilmaydi. Xudo xohlasa, ko'paytirish, tuxumlashsa, yana endi mana xudo xohlasa. Orzuxon opa esa oila a'zolari bilan Chortoq tumanidagi xo'jaliklarda o'z ishlarini davom ettirishyapti. Bizda mana ko'rib turibsiz, hamma narsa bor. Agar ot qilyapmiz, mashinaga qaraymiz, o ikkita sigir bor xonaqda ham. Karantinda xap o'tirganmiz yo'q. Xohlasa yaxshi hammasi. Jasur Rahmon, Dilshod Mahmudov, Mening Yurtim telekanali uchun Namangandan tayyorlandi.